Kardan şu tuşu böseyi kendime, şu uyuban sen bu sardım gibi sen değil mi? Her yıttar uyuban ama kız açılmaz ya. Okulayman tuşumu yıkıyor ama açık, yıttar uyuban ama kalın gülü gelmedi. Moskva viloyatining Jukovskiy shaharchasida ishlab yurgan Ulug'bek To'xtamurodov baxtsiz hodisa tufayli og'ir ahvolda qoldi. 42 yoshli qashqadaryolik muhojir yuk mashinasida Rossiyaga qatnab tirikchilik qilardi. Kutilmagan falokat uni ko'zlaridan ayirdi. U endi 10 yillab ro'zg'ordan orttirganlarini sotib, sog'ligini qisman bo'lsa-da tiklash harakatida. 5 oydirki o'z yog'ida qovurilayotgan Ulug'bek bilan suhbatlashish uchun u ijarada yashayotgan xonadonga bordik. Sezyapman mana shu. Nima bor, svet bormi bilmayman. Sezyapman. Uyda oddiy lampochka. Lampochka o'shani. O'sha yo'q tus deb turibdi hozir. Mana yopsam hozir ko'rmay qush juda qorong'u bo'ladi. Mana yo'q qorong'u bo'ldi. Demak, nurni sezyapti. Sezyapti. Sizdan shu nafas olishga qiynalyapman. Bari yana operatsiya qilishadi. Bitta burni mana shuni ishlab turibdi. Ozgina bu ham baribir qiynalyapman. Terilar almashgan hozir peshonamda. Ha, boshqa teri qo'yilgan. Ha, boshqa sonna olgan. Ko'p bo'ldi operatsiya. 4-5 marta bo'ldi. Ulug'bekning asl kasbi hisobchilik bo'lsa-da, kattagina oilasini boqish uchun Rossiyaga qatnab ishlaganini aytadi. Haydovchilikda ko'p yillik tajribasi bo'lishiga qaramay, ehtiyotsizlik unga pand berdi. Arenda garaj olgan biz. Bittayam tonal eski mashinalarni sotib olamiz. Maydalab zapchasi qilib sotib, tirikchilik qilib yuramiz. Keyin o'sha mashinani olib kelganim, ruldan yechdim. Yechilmagan joyiga mana shu podushka bezapasnosti degan narsasi bo'lar ekan, aytaman, gruzovoyga yurganim uchun bu narsaga men tushunmadim. Yechdim, qarasam yechilmadi. Balgirka bilan kesishga harakat qildim. Tushunmaganim uchun portlab ketdi. Prama yuzimga urdida, yonib ketdi. Skor shahri bayqa bansaga olib kelishdi. Bansa qabul qilmadi. Bayqdan yana Libursiga jo'natdi, u ham qabul qilmadi. Nimaga qabul qilmadi? Bu bizani davolamaymiz dedi. Yuzim yonib ketgan, qo'rqishdimi bilmadim, qabul qilmadi. Keyin mana bu jiyanimiz, xotini rus, kelin. Bu qo'shildida Moskva, ya'ni Moskva yopib ketdi. Ajoköy sentr deyishadi. Shu urush janjal bilan o'sha yerga joylashtirishdi mani. 2 oydan ziyod yotdim o'sha yerga. Bor yo'g'imizda xarajat qildik. Uyimizdagi mashinamizgacha sotdik. Siz oila boquvchisi bo'lgansiz. Ha, o'zi. 5ta farzand. Ota-onam, dadam 80 yoshga kirdilar, onam 70ga. Kuzatuvga man 2 hafta mana shu yerga o'zimiz mana shu shaharda Jukovskiy shahridagi poliklinikaga boraman, tekshirib turibdi. Yiringlab ketdi bir marta. Bir kun ko'chaga chiqqanim uchun zerikib ketdim. Mani yurg'izinglar ko'chaga dedim. Sovuq edi o'sha kunlar. Shamollatgan ekanman, yiringlab ketdim. Bitta ko'zimga umid bor. Faqat katta operatsiya bo'lar ekan, ko'p pul so'rashyapti-da. Endi man bu hayotga keraksiz odam bo'lib qoldim, hech narsaga yaramaydigan deb o'zim yomon his qildim. Ko'z bo'lmasa o'zingiz o'ylab ko'ring, bu yaxshi ishmi, nima mazaga? Buni payt hayotdan to'yib ham ketayotgan odam shuni men olib ketmadi sirasi deb ham o'ylab qoldim. Endi kimga kerakim bor mana deb o'ylab ham qoldim. Suhbat asnosida Ulug'bek o'zidan ko'ra uydagilaridan tashvishda ekanini aytdi. Endi uchastka boshlaganman. Endi ular hozir chala qolib ketdi, sog' tushgan hozir. Eshik, treza hali qo'yilganim yo'q. Hozir sharoit yo'qda, hozir sovuq uyga bir pechka ham o'tkazganim yo'q. 5 oy bo'lyapti, 5-chi oy o'sha. Pul yuborganim yo'q. BBC O'zbek xizmati mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Moskvadagi vakolatxonasi bilan bog'landi. Agentlik rahbari vaziyatni o'rganib chiqib Ulug'bek To'xtamurodovga tashkilot vakolati darajasida yordam ko'rsatishini ma'lum qildi.